So'nggi paytlarda yo'l transport hodisalarining aksariyati afsuski o'lim bilan tugamoqda. Harakatlanish chog'ida haydovchilardan tezlikni oshirmaslik va yo'l qoidalariga amal qilish kerakligi haqida juda ko'p gapirilayotgan bo'lsa-da, negadir buning aksini ko'ryapmiz. Samarqand viloyatining Bulung'ur tumanida ana shunday holat ro'y berdi. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent-Samarqand yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Damas katta tezlikda Cobalt avtomashinasi bilan to'qnashgan. Natijada bir inson hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Voqea tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Uchinchi iyun kuni erta tongda Olmazor mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan avtomobil yo'lning 1046-kilometrida haydovchi Damas rusumli avtomobilni Toshkent-Samarqand yo'nalishida boshqarib ketayotib, o'ziga nisbatan qarama-qarshi tomondan harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomobilni ol tomondan kelib urilishi yo'l transport hodisasiga sabab bo'lgan. Damas haydovchisi harakat davomida rol boshqaruvini yo'qotib, yo'nalishdan chiqib ketgan. Birgina e'tiborsizlik va yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik mudhish yakun topdi. Bulung'ur tumani ichki ishlar bo'limi tergov tomonidan holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov harakatlari nihoyasiga yetgandan so'ng qo'shimcha ma'lumot beriladi. Barcha haydovchilardan yo'llarda harakatlanganda yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz.